Qo'l bersam maylimi, ona? Mayli bolam, bera qol. Meni ham shunaqa har kuni qiynalib, tunlari uyqungizdan voz kechib katta qilganmidingiz? Nega buni so'rayapsan? Men o'zim shundoq katta bo'lib qolganman deb o'ylarkanman. Men bir kechaga chidolmadim. Siz qanaqa qilib shuncha yil chidagansiz? Ko'zi ko'r o'g'lingizni kechiring. Ba'zida sizga ovozimni baland ko'targanim uchun kechiring. Bunga hech ham haqqim yo'qligini bilmaganim uchun kechiring. Rahmat sizga. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman.